Республикамызда 2021-йилнинг август ойига қадар 16-та меҳрибонлик уйи, 4-та болалар шаҳарчаси мавжуд бўлган. Президентимиз ташаббуси билан жорий қилинган янги тизим доирасида амалга оширилган ишлар натижасида сонги 4 ойда 97-та оилавий болалар уйлари ташкил этилди. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy, Namangan, Farg'ona, Surxondaryo, Buxoro va Qashqadaryo viloyatlaridagi 7-ta mehribonlik uyi va Xorazm, Navoiy va Sirdaryo viloyatlaridagi 3-ta bolalar shaharchasi jami 10-ta muassasa o'z faoliyatini yakunladi. Eng quvonarlisi 1184 nafar mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari bo'lgan. Ўғил-қизлар yangi hayotga qadam qo'yib, yangi 2022-yilni o'z uylarida, oilasi bag'rida kutib olishdek baxtga muyassar bo'ldilar. Har bir bola oilaviy muhitda va farovonlikda yashashga va tarbiyalanishga haqlidir. Shu maqsadda bu borada yangi tizim joriy qilinmoqda. Gap shundaki, mehribonlik uylaridagi bolalarni oilaga yaqin muhitda tarbiyalash, bilim va ma'naviyatli vatanparvar insonlar etib voyaga yetkazishga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu yo'nalishda olib borilgan ishlar natijasida Termiz shahridagi 12-chi mehribonlik uyida jami 52 nafar tarbiyalanuvchidan 17-tasi oilaviy bolalar uylariga, 25 nafari yaqin qarindoshlariga vasiylik va homiylikka berildi. Kunigacha ushbu mehribonlik uyidan 11 nafar so'nggi tarbiyalanuvchilar ham yuzlarida hayajon, ertangi kunga bo'lgan yuksak ishonch va katta umidlar bilan oilalarga yo'l oldi. Bu dargohda endi tarbiyalanuvchilar qolmadi. Xoliqovlar va davlatlar oilasi ham Mehrdaryo insonlar kabi ana shunday ezgu ishga bosh bo'lishdi. 1-5 nafar yana 1-6 nafar bolalarni olib, oilaviy bolalar uyini tashkil etdi. Endi ular o'z ota-onasi, o'z oilasi bag'rida kamolga yetadi. Yaqinlari mehru e'zozi ularning kemtik qalblarini limmolim to'ldiradi. Oldinlar men ham shunday bolalarga havas qilib, meni ham oilam bo'lishini orzu qilib, havas qilardim. Shu maqsadimga, niyatimga yetdim. Bu yerdagi sharoitlarni ko'rib, tanishsak juda yaxshi ekan. Mana endi bu yil yangi yilni oilaviy bo'lib kutib oladigan bo'ldik. Oila bari boshqacha. Men mana shu oilaga kelganimdan juda ham xursandman. Bundan keyin o'qishlarimni, ishlarimni yanada kuchaytirib, shu vatanga, xalqimizga kerakli yaxshi kadr mutaxassis bo'lib yetishaman. Bolani podsho deya e'zozlash, mehrga tashna qalblarning boshini silash qadriyatlarimizga singan. Urush yillari yetimlarni bag'riga olgan xalqimiz qahramonligi esa tarix sahifasiga butun umrga muhrlanib qoladi. 3 nafar farzandim bo'lsa, ularni oldiga yana 6 nafar farzandni o'zimning bolalarimdek erkalab, suyib, o'z qanotimga oldim. Xudo xohlasa ularni kelajakda mustaqil O'zbekistonimizning kelajagi buyuk bo'lishga, uni sevib, ardoqlab, har doim vatan bilan faxrlanib yurishini ruhida tarbiyalashga harakat qilamiz. Bu tashabbuslar Qashqadaryodagi mehribonlik uyida ham amalga oshdi. Oila bag'riga qaytgan bolalarga shaxs sifatida alohida yondashuv bo'ladi endi. Buxoro shahrida istiqomat qiluvchi tadbirkor Mehriddin Mattiyev hamda uning turmush o'rtog'i Nilufar Rajabovlar muassasaning so'nggi tarbiyalanuvchilari bo'lgan 7 nafar bolakayni o'z bag'riga olib, viloyat hududida qariyb 20 yil davomida yetim va ota-ona mehriga zor bo'lgan bolajonlarini tarbiyalab kelgan Mehribonlik uyining eshiklarini butkul yopishdi, o'z hissalarini qo'shdi. Mehribonlik uyi rahbariyati hamda tarbiyachilari esa quvonch yoshlari bilan bolakaylarga keyingi hayotlarida oq yo'l tilashdi. Viloyatda 9 oilaviy bolalar uyi tashkil etilib, qariyb 80 nafarga yaqin bolajonlarning orzusi ana shunday amalga oshdi. Bugungi kunda Buxoro viloyatida 83 nafar mehribonlik uyida bola tarbiyalangan bo'lsa, shularning barchasi 9-ta oilaviy bolalar uyiga joylashtirildi. Shulardan 55 nafari oilaviy bolalar uyiga, 10 nafari homiylik va vasiylikka berildi. Uzoqni o'ylab qilingan mana bu oqilona siyosatni olib qaraydigan bo'lsak, qaysi bir xonadonga bormaylik, bolalarimizning labida kulgi, lab ko'nglida quvonchdir. Albatta ularning ertangi kunga ishonchlari katta. Joriy yilda bayramni Sirdaryodagi bolalar shaharchasining barcha a'zolari muqaddas oila bag'rida kutib oladigan bo'lishdi. Gap shundaki, shaharchaning 54 nafar tarbiyalanuvchisi Mehrdaryo insonlar ota-onalarining qaramog'iga berildi. Umumiy hisobda Sirdaryo viloyati Guliston shahrida 7-ta, Mirzaobod tumanida 1-ta oilaviy uylar tashkil etilib, ularga 41 nafar bola qamrab olindi. Qolgan tarbiyalanuvchilar yaqinlari tomonidan vasiylikka olindi. Hamisha o'ylardim, shu bolalarimiz bitirib ketgandan keyin taqdirlari juda qiyin edi. Sababiki uylanardi, turmush qurardi yoki bir qanaqadir yutuqlarga erishardi, lekin yonida oilasi bo'lmaydi shunaqa paytda. Shuning uchun ham bugun mana shu oilalar bor ekanki, ular davom etadi bilan hayoti. Kelajagi davom etadi. Ular bilan birga bo'ladi hamisha.
Guliston shahrining sohil bo'yi ko'chasida istiqomat qiluvchi Tursunovlar oilasi bolalar shaharchasining oxirgi 5 nafar tarbiyalanuvchisini o'z bag'riga oldi. Farzandlarini uyli joyli, oliy ma'lumotli qilib voyaga yetkazgan oila yana 5 nafar mehrga, oila taftiga muhtoj bolani kamolini ko'rishga hech ikkilanmay ahd qilishdi. Joriy yilda muassasaning 31 nafar bitiruvchisi turar joy bilan ta'minlandi. Yana 8 nafariga yangi yilgacha uy berish rejalashtirilgan. 2 nafar bitiruvchi Milliy gvardiya saflariga qabul qilindi va yana 9 nafari Milliy armiya saflariga xizmatga yuboriladigan bo'ldi. Viloyatimizning eng chiroyli shaharchasi xosidan 2 xonali uy berildi. O'z uyim bor. Mustaqilligimizning 30 yilligi menga juda ham quvonchli yil bo'lib keldi. O'zbekiston Respublikasining Milliy gvardiyasining xodimasi bo'lib ishga qabul qilindim. Men bundan juda ham xursandman. Mana bugun viloyatimizda bolalar shaharchamizning yopilishi bo'lib o'tdi. Ukalarim, singillarim o'z uylariga tarqatildi. Bundan juda ham xursandman. O'zlarining oilasi bor. Bu yilni o'z oilasi bilan kutib oladi. Baxtli oila deganda bevosita ota-ona hamda ko'zlari quvonchga to'la bolajonlar ko'z oldimizga keladi. Bugungi kunda barcha kichkintoylarning kemtik qalblari ana shunday chinakam baxtga to'ldi. Endi ularning ham boshqa bolalar singari sevib, ardoqlaydigan ota-onasi, oilasi bor. Bu go'shadagi osoyishtalik millat farovonligi asosidir.